Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Rahmon Rustam. Aziz vatandoshlar, ushbu video rolikda zudlik bilan chiqib borishga qaror qildim. Chunki do'stlar, avvaliga 200 kishi murojaat qilishdi. 200 kishi staj degan turk firmada, Sankt-Peterburg shahrida ishlayotgan paytida 2 oylik pulni bermagan ekan. Bugunga kelib, do'stlar, 1,5 ming odamni pulini berishmayapti ekan shu kompaniya. Bu kompaniya Moskva va Sankt-Peterburg o'rtasidagi shu avto yo'lni qurishgan. Hozir kuniga kelib 1,5 ming odamni 2 oylik pulini bermayapti. Do'stlar, videorolik yuborishdi vatandoshlarimiz. Qo'ldan kelguncha mana shu videorolikka do'stlar ko'proq layk qo'yib, shu tarqatinglar Odnoklassnikka, Kontaktga, shu WhatsAppga do'stinglarga tashlab beringlar, kerakli idoralarga tashlab beramiz. Qo'ldan kelguncha do'stlar shu 1,5 ming nafar odamni, yana 1,5 mingta oilasi bor. Aziz vatandoshlar, maksimum bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik. Chunki musofirda mana hozir juda ko'pchiliklar xabaringlar bu. Peter shahrida juda ham sovuq, odamlarda hozir obshijitadan ham haydab chiqib qo'rishyapti ekan, pulni berishmay. Odamlar ertalabgacha ko'chada yurib, sovuq otib, juda ham qo'llari bir ahvolga kelib qolishgan. Shu ilojsizlikdan ular videorolik qilib yuborishdi do'stlar. Hozir videorolikni qo'yib beraman. Bu yerda juda ham ko'p gaplar bo'lgan. O'zingizlar hammasini ko'rib baho berasizlar. Do'stlar, yana bir marta aytaman. Qo'ldan kelguncha ushbu videorolikni kengroq tarqating, layk bosib, biz ham qo'ldan kelguncha shu tashqi ishlar vazirligiga, konsullik a'zolariga bu videoroliklarni tashlab beramiz va qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Lekin harakat qilishimiz uchun do'stlar, sizlarni poddeshkanglar juda ham zarur. Uch birlikda biz o'zimizni vatandoshlarni shunchaki qo'yib qo'ymaymiz. Qo'ldan kelguncha bularga harakat qilib, birgalikda birlashib, uch birlikda do'stlar, albatta harakat qilamiz shu oyliklarni olib berishga. Chunki odamlar oyliklarni olib O'zbekistonga ketolmayapti. Hatto yeyishga ham, patentini to'lashga ham вообще puli yo'q do'stlar. Hozir esa videorolikni ko'ramiz. Kengroq tarqatinglar sizlardan. Ko'p emas. Layk bosinglar deb ko'p iltimos qilmayman do'stlar. Mana bu videorolik aksentcha o'zgacha. Qo'ldan kelguncha layk bosib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Endi esa videorolikni boshlaymiz. Ikki oydan o'zi pul olmay yuribmiz stajga ishlar. Ana endi o'zi firmadan chiqib ketgin deb aytibdi. Ketaver. Assalomu alaykum. Ikki oydan beri pul olmay bizga pulni hal qilib ishlarni so'raymiz. Qayerdansizlar? Shuni aytdingizlar. Surxondaryodan. Surxondaryo bor, Qashqadaryo bor, Farg'ona bor, Nodira bor. Gapiringlar, gapiringlar. Blogerlar bizga. Ey, Samarqanddanman. Yo, yordam. Sekin-sekin navbat ochirib, men gapiringlar. Bir kishi gapirib, vaqtni tashlamang. 2 oydan beri pulini bergani yo'q. Yordam qilinglar, iltimos. Obshitadan chiqib ketdi. Obshitadan chiqdiyapti. 2 oylik oktyabr, noyabr oylarimiz pulimizni ololmayapmiz. Iltimos, bizga yordam qilinglar. Qayerdansiz, aka? Men Samarqand Kattaqo'rg'ondanman. Patentni to'lolmayapmiz. USA chaqirib, har kuni ovoz chaqirib, qo'rqaman deya qo'rqityapti. Iltimos, yordam qilinglar. Gapiradigan. Qayerdanliklaring aytinglar, chiqirmasa qayerdanliklaringni, ism familiyalaringni aytinglar. Yo'l ochilib bo'lganiga ancha bo'ldi. Oylik yo'q, oylik berilmaydi degan gapim eshitilyapti. To'g'ri, darsi. Xotinlarimiz kuyib ketishidan qo'rqamiz bizlar. Sovuqni yeb ishlaganimiz nima? Bizlarga oylikni to'g'irlab bersa yaxshi bo'laydi. Boshqa joyga ishlayveribdi. Oyliklarimizni bersin, oyliklarimizni. Bersin, patent tugayapti bu yerda. Bersin, oylik. Registratsiya yo'q. Registratsiya yo'q, oylik yo'q. Nima degan gap bo'ladi? Nikoy bo'lib oylik beradi, ey. Nima degan ol? Nikoydan beri oylik yo'q. Firmaning nomi nima? Istash. Istash. Turistik firma. Endi 27 noyabr kuni yo'l ochildi, lekin odamlarning puli hali yo'q. Pul bermayapti, chiqib ketdiyapti hammani. Obshitadan chiqarib yuboryapti. Kecha kechga ham chiqarib yubordi. Majburiy chiqarib yuboryapti. Soat 1 da 2 da. Firma nomini aytib aytinglar. Staj. Firma staj. Joylaringda turinglar, joylaringda. Pul bermayapti.
Kal qatıra qatıra gapir yo'l. Oylikni ber. Oylikni ber. Turklar. Bayram degan so'z. Bayram turk. Bizlar oyligimizni ber, biz ketamiz boshqa joyga. Bo'l, bizlar oyligimizni qilib ber, 2 oylik pulimiz turibdi. Kimnidir onasi kasal pul kutyapti. Kimningdir onasi, kimningdir farzandlari bor, pul berish kerak. Oylik yo'q, yiqay bo'ldi. Nima? Insof bormi, yo'qmi? Bayram degan so'z. Ketadi, nima kunduz-kunduz nima ishlagan, qancha musofir yurtdoshlar bor mana shu yerda. Bular ham hammasi oila boqishga o'zini uzoq-uzoq yurtlardan kelgan. Mana oson emas kimga. Mana sovuqda qordos, hamma qo'lni muzlab ishlagan. Qani shu 2 oydan beri mana shuncha inson hali olgani yo'q. Bular hali insonlarning ozgina bir bo'lagi bo'ladi. Bu firmada qanchasi yotibdi, hamma joyda ishlab, birlar pul ololmaydi. Hammasi qarzga botib ketgan. Nima degan gap endi? O'zbekistonga qaytgan hamma vatanidan musofir bo'lib kelgan. Shuna ekan akalar, yordam qilinglar, shuni xudo xolasi mana shu shuncha insonning oilasi, shuncha inson, har bir inson bitta oilada demak. Demak shuncha odamning oilasi bor, shuncha oila odam oila boqishga kelgan. Demak shuni oila boqishga shuncha inson bir davlat bor, shuncha insonni bir joyga to'plasa bu davlat degani. Bir davlatning mana shuni bir oila bir davlati bo'ladi. Bir davlat parakanda bo'lib ketmasin akalar, qishda. Hamma insonni o'ziga bersa endi. Mana ko'ramiz-da mana shuncha insonlar. Kimdir yosh bolalari bor qishda. Kimdir qari ota-onasi bor. Kimdir nimadir niyatlari bilan kelgan bu yerga. Mana shular sovuqda, qorda muzlashlagan. Yomg'irda yomg'ir emas. Ish davay ish bo'ladi. Mana pulni sanab yuborma, kelmaydi. Shunda ekan mana shuni xudo xolasa yaxshi deb olaylik shuni. Akalar, blogger akalar, o'zlaringizga Yusuf bozor ko'mak beradi. Bitta o'zbeklar emas, bu yerda o'zbek, qirg'iz, tojik hammasi bor. Hamma birdan bo'lib ishlagan. Mana shu yo'lni ochdik, yangi yo'lni ochdik. Mana Peter Moskva yo'li M11 da ochdik. Endi mana shu yo'lda ochdik-ku. Nu endi ochilgan yo'ldan keyin bizda mana shu shuncha inson keraksiz bo'lib qoldi. Demak, keraksiz deb ovqatdan ham ona ofisda yotadigan joyimizdan tashqari chiqarib tashlayapti. Ko'chaga chiqarib, har kuni bor, minsa omon keldi. Mana qarang mana shuncha insonlar turibdi mana 150 kishi shuncha inson 150 200 kishi qarz bilan kelgan nimadir niyat bilan nimadir umid bilan kelgan demak akalar shuni ko'ringizlar akalar ozgina yordam qilingizlar mana shu musofir yurtdan kelgan akalar klass bosingizlar bosingizlar boshqalarga hammaga tarqalsin mana shu hammasini ota-onalar deb kelgan hammasi bola chaqasi bor to'g'rimi endi shular ham to'g'ri tushunarda ey elektr nima turasiz gapirdan Gapiringlar. Dardimiz oylik. Ular joyli binoda turmi? Iltimos, oyligimizni tushirib bersin. 5 minut qolgan bo'ladi. Iltimos blogerlar, bizani oylik maoshlarimizni biz turk firmada ishlaganmiz. Oyligimizni tushirib bersin. Sizlardan iltimos qilyapmiz biz. Yordam qilinglar. Bizani kecha kechqurun ham chiqarib yubordi. Bu yerda yotoq joydan svetlarni o'chiryapti. Xona sovuq. Iltimos sizdan bizga yordam qilinglar. Ovqatlarimiz vaqtida bermayapti. Pulimiz yo'q ketishimizga. İki oydan bizim patent tüylesimiz gerek. Kırdan olalımız bize pullu. Kelebirin la. Murat abi kele. Altıma asıl adı. Yordam kılıyla. Bölüm asıl adı. Arkadan altıma yordam kılıyla. Uğuştadan hem çıkaramız iş yaptı. Sivetli uçuramız iş yaptı. Yordam kılıyınızlar. Altıma sizler de. Yekaydan beri oylığımız hem oğamızı. Şimdi patent pullu kele. Ben Samarkand. Katta qo'rg'ondan bo'laman. Ismim Yodgor Surojiddin. Iltimos, yordam beringlar. Biz Surxondaryodan, Jarqo'rg'ondanmiz. Yordam beringizlar, akalar. Biz Surxondaryo Dinodanmiz. Yordam qilishingizni so'raymiz. Men Farg'onadan, Oltiariqdanman. Yordam qilingizlar. Surxondaryo Jarqo'rg'ondanmiz, aka. Yordam qilingizlar.
Surxondaryo denovdanmiz aka. Kecha kechqurun soat 1 da 25 ta odam bitta gazelga tiqib, boshqa obchizaga bordi. Nima sabab? Fimeskilarni olmay kelar. Registratsiya dokument yo'q. Maqsad shu. Maqsad endi obchizdan chiqarish bilmaymiz endi. Yana bir gazelga 35 ta odam, jami nechtadir odam bordi, keldi. Sovuqda ko'chaga chiqib ketamiz aka. Yordam qilingiz, hammamiz musulmonmiz, o'zbekmiz. Yo'qura oldi, bugun tashlamayman, ertaga tashlamayman dedi. Kecha milsa keladi, olmo keladi, chiqinglar, chiqinglar deb chiqartiryapti. Bugun soat 3 da keldik. Abit ekamiz yo'q edi. Keyin kech keldi. Har doim shu ahvol bo'lyapti. Bu qo'rga oldi bular. Qo'rga yotishib edi. Ishlash kirmay, ishladik, ishladik. Ishlagan paytda davay davay qilib, yomg'irda ham to'xtatmay ishlatdi. Hamma payt ishlatdi. Endi ish tugagandan keyin ish asudan o'tdi endi o'zlari hamma har tomonda turib komanda beradi. Egar ertaga tushiraman, bugun tushiraman, to'shni bitta kunda ayta olmaydi. Bor. Biz nima o'yin qilib o'tiribmiz hammasi. Gapir. Surxondaryodanman. Oylik berganda uyga ketolmay o'tiribmiz. Oylik berganda ketardik. Gapiringlar, gapiringlar. Pul kerakmi? Men Surxondaryo viloyati cho'rchib tumanidan man. Yek oy bo'ldi, oylik bergan yo'q. Yordam berishlarini so'raymiz, iltimos. Shuncha odamlar, shuncha qora ko'z, nima aytib buni o'qil? Mana obshtadan chiqarib beramiz, deyapti. Nima degan gap bu? Shuncha yildi emadini sutda qurdiq, endi shu anovsa chiqarib beraman, deyapti shuni. Pul bermas. Ha? Ha, ikmas ovqatdan qoldim mana. Sovuqda qanday edi ular? Men Surxondaryo qum qo'rg'onlandim. Ikkidan beri pul yubora olmayapti. Yordam berishni so'rayman. Ikkidan beri mana oylik yo'q. Ketishga ham pul yo'q. Endi hamma oylikni kutib turibmiz. Ularni berish niyati yo'q. Sovuq chiqib ketishimizni xohlayapti. Qanaqa chiqarmayapti, chiqmayapti ular. To'y qilaman deb chiqarayotganlar dedim bular. Kimdir mashina olaman, uy qilay deb kelgan kimdir. Nima qilish kerak yana? Mana shunaqa gaplar aytadilar. 2 oydan beri chiqimda mana shuncha odam, shuncha inson va bir sum pul olgani yo'q. Mana 2 oy bo'ldi, mana shu 2 oylik pulni hali chiqindiga olgani. Kimlarda yaxshi niyat bor, kimlar har bir inson bu yerda bitta oiladan kelgan. Demak, shuncha oila bor O'zbekistonda, demak, bir oila bitta davlat bo'lsa, shuncha davlat demaydi. Bitta oilada kimdirdan yosh bolasi bor, kimdirdan qari ota-onasi bor. Ularni mehr, ularga boqayin, ularga yaxshi sharoit qilayin deb mana shu sovuq kunlarda yuribdilar. Mana shu issiqda issiq demay, sovuqda sovuq demay, mana shu qorda, muzda shuncha qattiq-qattiq ishlab, mana shu M11 yo'lini ochdi, mana shuncha turkmanlar ishlab, shuncha insonlar ochdi. Lekin mana shuni ochib, mana yo'l ochildi-yu, bizlar mana shuncha ishlagan qayerdagi insonlarga yo'q, odamlarga qarsak chalindi, lekin mana haqiqiy ishlagan, haqiqiy mard insonlar mana shu yerda shunaqa oyliksiz, pulsiz yuribdi. Mana shuni insonlar aka. Mana endi vaziyat kecha soat 12 1 da tashqariga chiqarib yubordi, boshqa joyga ketdi. Mashinam berishmadi. Soat kechadan beri chiqib ovqat yemadi uni. Ertalab abed soat 3 da kelib, yillik 2 dona odam soat 2-3 da kelib ovqatini yedi. Shunda ham keldi. Hozir hech kimda pul yo'q. Hamma uyga ketish niyati bor. Oilasini sog'ini, ota-onasini sog'ini. Kimdir yosh farzandini talab kelgan, kimdir xotinini talab kelgan, kimdir ota-onasini talab kelgan. Shuncha insonni talab kelgan insonlar mana shunda endi uyga ketolmayapti. Akalar, sizlardan bitta iltimos, shunga like bosib, mana shuna bizga yordam qilingizlar. Mana shuncha insonning taqdiri sizlarning qo'llaringizda.
mana shunda ishlab, mana shunda mehnat qilib, biz yomon narsa so'ramayapmiz, boshqa narsa so'ramayapmiz. O'zimizda mehnat terimiz mana shu sovuqda, issiqda ishlagan, yomg'ir, qorli kunlarda ishlagan mana shu mehnat pulimizni so'rayapmiz, xolos. Hamma shular borsa, mana shu o'zini yurtiga borsa, kimdir to'y qilsin, kimdir ota-onasiga sharoit qilsin, kimdir yaxshi niyatda mashina olsin, hamma yaxshi niyatini qilsin. Lekin akalar mana shu pulda shuncha inson. Bular bu shuncha inson, bu hali hammasini bu firmani ozgina bitta ofisdasidan bir bo'lagi xolos. Bunaqa ofislardan 4 ta, 5 ta, ko'plab, juda minglab odamlar shuni yotibdi. Pul kutib, pul yo'q. Mana pul tushib bergan bo'lishi mumkin. Lekin bizga bergani yo'q. Nima uchun ruslarga ya boshqa garajdan, rossiyskiy garajdan borlarga tushirib beryapti oylikni? Nima uchun tajik, o'zbek, qirg'izga tushirib bermayapti? Nima uchun? Ular odam emasmi? Shuncha qorda, issiqda, sovuqlarda ishlaganlar va ishlab, ishlab bo'lib, endi shular ochilgandan keyin mashinalar olib oylik bermay shu ko'chaga chiqarib yuborish kerak. Maqsad nima? Shunaqa ekan, mana shu har bir insonga mana shu yordam qilaylik. Bular hech kim emas, hammamiz o'zbekmiz. Bitta bir yelkadan bosh chiqaraylik. Xudo xolos hammasi yaxshi bo'lsin. Yordam qilingizlar akalar, bloger akalar. Sizlardan bitta iltimos shu akalar. Mana shuncha odam mana shunaqa kutyapti akalar. Pullarni hech kim ololmaydi. Necha oylik pullarni ololganlar yo'q, aytinglar. 2 oylik pullarni yo'q. Qattiroq aytinglar, qattiroq. 2 oylik pullarni yo'q. 2 oylik pulimiz bor, hali. Bizga ofisdan chiqarib yuboryapti ishlash firma. Biz ko'chada qoldik mana. Qayda pulimiz yo'q. Ishlash firmada ishladik shuncha payt. Ishlatib pulimizni talab qilamiz. Pulimizni bersin. Bersin ketamiz. Ko'dan beri plagamiz yo'q. Mana kechasi 12 da sovuqdan chiqarib beryapti tashqariga. Tong otguncha yuryapmiz tashqarida. Nima sababdan chiqarib beryapti? Pul yo'q, oylik yo'q. Chiqib ketinglar, minsa kelardi, kimis basat degan gap bor. Bo'ldi. Ovqat bermaydi. Kelasan, yotasan, bo'ldi. Chiqarib beray 12 da. Kechasi tong otguncha sovuqda yurasan. Nima degan gap bu? Pulni bersin ketaylik biz uyga. Oylik tushirsa bo'ldi, 2 oylik tashab bersa bo'ldi, ketamiz. Bugundan boshlab to'plarni ham uzamiz deyapti hali. Birdaniga ratchetlarni kutyapsizlarmi hammalaring? Bizga rosh pullarimizni tushirib bersin. Ratchetini bersin, ketamiz. Oyligimizni turklarga, ruslarga, uzda faqat tojiklar, o'zbeklar, qirg'izlar qolgan. Iltimos, bizlarni pullarimizni tushirib bersin, 2 oylik pulimiz turibdi, chiqish pullarimiz turibdi. Bizlarni ham har kun kechqurun qo'rqityapti, omon keladi, bilsa keladi deb. Chiqarib yuboryapti, kecha kechqurun chiqarib ham yubordi gazillar. Iltimos, blogerlar yordam qilinglar bizaga. Hammalaringiz misronsizlar. Samarqanddanman, Kattaqo'rg'on. Yordam qilinglar. Shuni hammasi shuni chiqarib. Pul yo'q, dokumenti yo'q. Dokumenti registratsiya qilishga, rejistratsiyada pul kerak. Bularsin shuni. Nechadan beri pullarni kutyapsizlar? 2 oydan beri. 2 oydan beri pullarni kutyapmiz. Yo'q, pul yo'q. 2 oylik puli bor, 1 oydan beri yotganlar bor, 15 kundan beri yotganlar bor sovuqda. Hech kim qayerga keta olmayapti. Chiqish qilib kelib bir hafta bo'ldi. Mana 3-chi oyga o'tib ketyapti oylilar. Chek to'lashimiz kerak. Obshtadan chiqarib yuboryapti hozir. Bizani har kuni omon kelamiz, yilda keladi. Va Jamshid bozor Toshkentdan bo'laman. Mana shu Sankt-Peterburg, Moskva yo'nalishidagi yangi yo'lni qurdi. Lekin bu yerda vaqtda shuncha ishlagan, mehnat qilgan tojikistonlik fuqarolar do'stlarimiz, qirg'izistonlik do'stlarimiz, o'zbek fuqarolarini pulini berishmayapti. Odamlar shunchasi sovuqqa yarim kechasi kecha ham bilsa keladi deb tashqariga chiqarib yubordi. Qayerda olib ketdi bilmaymiz, lekin mana shunday problemalar bo'lyapti. Agar iloji bo'lsa tegishli mana shu tashkilotlarga iltimos qilamiz, bizaga qo'ldan kelgancha yordam berishsa albatta. Bizlar mana shu musulmon o'zbek fuqarolarimiz, albatta hamma yerda insonni o'zini qonuni, o'zini hamma narsasi haq huquqiga ega. Bizlar insonmiz, musulmonmiz. Mana shu pulimizni olib berishga yordam beraylik. Kimdir to'y qilaman deb kelgan, kimdir mashina olaman deb kelgan, kimdir uy qilaman deb kelgan. Hamma yaxshi niyat bilan kelgan, lekin mana bu yerda 2 oylik ishchilarning oyligi berilmayapti. Mana bu yerda albatta yordam berishlaringizni so'raymiz astoydir. Bizlar kechaga kechqurunlar bezovta qilishib soat 12 birlarga, 2larga, daj 3larga olib chiqib ketdi mana bu yotoqxonada. Yotoqxonada pashti 100 odam kasal bo'lib yotibdi hozir. Bu yerda agar hozir dori olib iching desa, doriga hatto ki puli yo'q hozir.
Bana şu yerde oturgen hava Müslümanlar hava yurttaşlarımız hazır pulga muhtaç. Pulda verse köpçülük uyku getirdi. Bana da sağlıkı oturmaydı elbette. Pul kerek hava gel. Çünkü dakim, ne var için çıkar var yaptı? Bunlar çünkü dakimenti yok. Dakiment kalış yok pul kerek, patenti ulaş kerek. Ama 3800 rubuldan pul tölese 2 aydan beri hesaplayın. 7600 rubul pul tölese kerek. Bunlar yeni çişi çi, başka çi, başka sadece dakiment kerek emez mi? Bunların çünkü dakimenti yokluğu götürüm, registrasyon koyup vermedi bu yerine. Bu yerine koyup vermekten kim köçeye çıkar var yaptı. Saat 1, 2, bana özüm mesela şunu geçer saat 12, 1'de köçeye çıkıp gittik. İlacımız yok. Çünkü registrasyon dakimentimizde pulumuz yok, kısıtlarımızda. Bunu çıkıp gittik, ertan o kadar diğerimiz yok, abitte o kadar demedik. Bana saat 3'de gelip geldik, bana şu 3'de gelip bir 24 saat vakti bulgen bulsa, 24 saat vakti içinde bir mahal o kadar yedik. Böyle bir manşına kadar vaziyet, manşına kadar buyatık arkadaşlar. Firma var, yordam verirsiniz bize. Şimdi işler edin, manşına kıgan işlerim. Koş, kulübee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 e
Oldu versen staj buldu be. Staj astaldı firma. Oldu versen. Oylikni versin, oylikni, oylikni. Bir yarım iki adam pulsuz. Kan kaçasın ketam. Alıp yeşken pul. Bu ve tuttu.